Sog'misiz, omonmisiz? Ekranlaringizda yana gulmi pulmi loyihasi va bugun siz bilan boshlovchingiz men o'g'lim. Yurtdoshlarimizga bugun ham gulmi pulmi deya yuzlanamiz va ularning javobini birgalikda ko'ramiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Qayerdan keldingizlar? Biz Samarqand. Samarqand o'q qayerdan? Bulung'urdan. Bulung'urdan. Qachon keldingizlar? Bugun. Bugun. Yo'q, qayerdan Toshkent? Zo'r yoqayapti. Nima uchun keldinglar? O'z aylanishgami? Aylanishga, yo'q, aylanishga keldik. Bolalar aylantirgani keldik. Ha, biz RTV telekanaldanmiz. Gulmi pulmi loyihasi. Xo'p, sizga ham savol beraman. Gulmi yoki pulmi? Pul. Pul? Nima uchun pul? Pul hamma narsani hal qiladi. Pul ko'p, pul tashvishini qilma. O'h, nega? Nega bunaqa deb o'ylaysiz? Bilmadim. Oxirgi marta o'zi qachon gul olgandingiz? 8-marta. 8-marta. Bolalarimni olganman. Yo'q, gul ham kerak. O'z gullarni juda ham yaxshi ko'raman. Aha, qanaqa gullarni yaxshi ko'rasiz? Atir gullari. Atir gullari. Endi pulni olib bo'ldingiz, endi men sizga savol berishga majburman. Pul uchun savol beramiz. Shunday mo'rt narsa borki, uni ismini aytsangiz ham, u buziladi. Nima u? Ismini aytsam. Nima u? Dil, anaqa. Anaqa narsa olmasa. Qalb. Yo'q. Yurak. Qalb emas. Yurak. Topolmadingiz? Sukunat edi, jimjitlik. Hayotingizda bo'lgan eng esda qolarli uchta voqeani eslaymiz hozir. Ko'p bo'lgan, endi farzandli bo'lgan kunlarim ko'proq. O'shalar asosan. Farzandlarning quvonchli kunlari. Yanachi. O'sha farzandlarim katta bo'lganlarini his qilganim. Qachon oxirgi marta yig'ladingiz? Hech kim qolmagan. Necha kun? 19 aprel kuni yig'ladim. Nega? Chunki onam o'lgan kunlari edi o'shaning uchun. Men xoli yig'ladim. Ich-ichim to'lib. Onamning sochida oqlarni ko'rib. Eslab yig'ladingiz. Mayli. Abo endi xursand kunlaringizni ham. Qachon oxirgi marta juda ham xursand bo'ldingiz? Bugun. Bizni ko'rganingiz uchun? Televizorda chiqishingiz uchun? Shunaqa. Rahmat sizga ishtirok uchun. Sizga pul bergan bo'lardim agar savolimga to'g'ri javob berganingizda. Mayli, rahmat. Yaxshi dam olinglar, charchamanglar. Xayr. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima qilib o'tiribsiz? Kimdir kutyapsiz-a, qizingizmi? Yo'q. Uyimdan kelyapman, endi hozir ketaman metroga. O'tirib dam olib ketyapsiz bu yerda. Ish qayerda ishlaysiz? Yoshlar markazida. Yoshlar markazida kim bo'lib ishlaysiz? Networker. Tarmoqli sohada nima ishlar qilasiz? Masalan, Instagram yuritasiz? Yo'q, biznes. Biznes? Qanaqa biznes qilasiz? Aytdim-ku, networker marketing. Shu menejer. Menejer. Qayerda o'qiysiz? Kimyo texnologiya instituti. Oxirgi marta qaysi kitob o'qidingiz? Oxirgi marta kitob o'qimayman, chaq. Voy, bu kunni ko'rguncha o'lib qo'ya qolganim yaxshi emasmidi? Voy-dod! Nima qilasiz? Ko'pincha men audio kitob eshitganman, lekin Boy ota kambag'al ota, Robert Kiyosakini Boy ota kambag'al ota degan kitobini. Qachon eshitgandingiz? 20 kuncha oldin. Endicha qaysi asar boshladingiz endi? Endi janchal kitob o'qishga qiziqaman. Xo'p, qiynalmaysiz. Qiynalmayman. RTV telekanal Gulmi pulmi loyihasidamiz. Va sizga savol beraman. Gulmi yoki pulmi? Gulmi yoki pulmi? Pul. Pul? Nima uchun pul? Chunki pul ko'p narsa hal qiladi-da. Yeah. Vaqt nima desam bo'ladi? Pul vaqt kelsa hech narsa, lekin vaqt kelsa ko'p narsa. Yo'q-voy. Jumlalarni, so'zlarni qaranglar. Ha? Qayerdan bunaqa xulosa? Endi bilaman-da. Necha yoshda astidingiz? 22 da. 22 yil yashab shuni tushunib yetdingizmi? Ko'p pul baxt keltirmaydi, lekin pulsizlik aniq baxtsizlik.
deb bilaman. Meni fikrim. Xo'p, pul uchun sizga savol beraman. U shunday mo'rt narsaki, hatto ismini aytsangiz ham buziladi. Bu nima? Pul uchun? Yo'q. Ha. Pul uchun. Xayolingiz ketdi pulga. O'sh qarang, savolni eshiting. U shunday mo'rt narsaki, hatto ismini aytsangiz ham u buziladi, nima u? Bilmadim. O'ylab ko'ring. Jarayon. Sukunat, jimjitlik. Endi tushundingizmi? Hatto ki uni sinaydiz, masalan, jimjitlik desangiz ham, o'sha jimjitlikni buzib qo'yasiz. Xo'p, yana bitta savol beraman. Jimjitlik romanini kim yozgan? Men mana ikkita o'qimaganman. Qanaqa o'qishga kirgansiz kitob o'qimasdan? Tavakkal. Tavakkal? Shunaqa ham bo'ladimi? Necha ball bilan kirgansiz? 94 ball bilan. O'tdi-chi, hayvonlar! O'tiring! Nechinchi kursiz hozir? 3-chi kurs. Omadli talabamiz mana taxmin qilib o'qishga kirgan ekanlar. Qiziqqanmiz o'zi shu sohaga? Yo'q. O, kallani ishlatib ish qilsang bo'lmasmidi? Men o'ylab ish qildim. Yarasi qo'l yamayoni. Qiziqmasdan kirganmiz. Toshkentga kelish uchun o'qish kirganmiz. Qayerliksiz? Qashqadaryolikman. Aha. Gap piyoda ding. Nimaga Toshkentga kelmoqchi bo'lgansiz o'zi? Endi bilmadim, bu yerda imkoniyat kengroq deganmanmi? Qashqadaryoliklar keladi, hech qachon qaytib ketmaydi. Lekin ota-onam o'qishing kerak degan. Hozir qancha abituriyentlar sizga havas qilishyapti bilasizmi? Taxmin bilan o'qishga kirish. Balki. Kelgusidagi ishlaringizga omad tilaymiz. Yaxshi o'qing. Sog' bo'ling mayli. Salom qizlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? O'rtalaringizga o'tiraman lekin men. Shu yerga yarashadi-da menga. Yaxshimisizlar? Rahmat. Tashamayapsizlarmi? Yaxshi. Nima qilib o'tiribsizlar bu yerda o'zi? Aylanib, madaniy hordiq chiqaryapmiz. Qayerda o'qiysiz? Andijonda. Andijonda? Toshkentga aylanish uchun keldinglar. Shunaqa. Xo'p, RTV telekanal Gulmi pulmi loyihasidanmiz va hamma qatori sizga ham savol bermoqchiman. Gulmi yoki pulmi? Gul. Nima uchun gul? Pul. Pul ko'p, pulni tashishini qilma. Pul nima pul? Pul bu pul. Nima pul? Nima pul? Yo, pulga uncha ishtiyoq yo'q. Pul gul menimcha deb o'ylayman. Qanaqa gul yaxshi ko'rasiz? Yashatmang. Qanaqa gul yaxshi ko'rasiz? Qizilatir gul, lolalar. Ha, meniki qizilmas ekanlar. Pushtika. Kimga moslaganman-da? Aha, hayotingizdagi eng yorqin uchta xotirani eslang-chi. Esingizda burun qolib ketgan xotira bormi? Bir marta qolgan. Nima qolgan? Bir umr xotira bo'lib ota-onam hajga jo'natganmiz o'zimiz pul qilib. Shu. Tarbiya bergan ota-onangga ming rahmat. Xo'p, xo'p, xo'p. Oyingizni sizga aytadigan eng mashhur gaplari. Urishadiganmi? Ayola urushmaydi, urushmaydi. O'zingga to'g'ri yur deydi. Xo'p, kimdandir qarz olganmisiz? Yo'q. Kimgadir qarz berganmisiz? Ko'pchilikka bergan. Qaytarib berishganmi? Yo'q. Hozir telefon qilib so'rasizmi, qarzingni qaytar deb? Nega? Bergan narsam o'zi qaytmaguncha o'zim so'ramayman. Nega? Vijdonim yo'l qo'ymaydi. Bilmadim. Vijdonim yo'l qo'ymaydi. Xo'p, mana bu gul sizga. Rahmat. Ishtirokingiz uchun rahmat. Qip-qizil bo'lmasa-da, xushta'tir gullarimiz. Har doim shunaqa xushchaqchaq pozitiv qiz bo'lib yuring. Chachimay. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Chachimaymisizlarmi? Nima qilib o'tiribsizlar? Tomosha qayerda? Qayerdan keldinglar? Chinozdan. Chinozdan. Uyalasizmi? Nima kelyapsiz? Yo'q, ko'rdik aylanib. Ishxonamiz hozir aylangan, olib keladi. Qayerda ishlaysiz? Obodonlashtirishda. Zo'r-ku! Necha turasiz ertalab? Ertalab 4:30 da turamiz. 4:30 da. Kimnechagacha ishlaysiz kechgacha? 4:30 da turib, avtobusga chiqib kelib, soat 4:00 da ketamiz betta. Ishdan yana 4:00 da chiqasiz, a? Mana shuncha soat ishlar ekan. Sajib qolmaysizmi? Yo'q, harakat qilamiz. Insonlarni qanaqa harakati sizga yoqmaydi? Insonlarni qo'pol bo'lganlari yoqishmi? Yoqmaydi. Qo'pollik qilishadimi? Qiladi endi. Chanqagan, birano bo'lganda bana qo'pol qilishadi-da. Shular anaqalari yoqmaydi. Siz aytib berasizmi? Ayting. Nima qiladi? Shu chanqaga pul suv olib berishsa bizaga. Ishi xormanglar, charchamadinglarmi desa. Bo'ldi. Sizga yana kuch-quvvat beradi bu narsalar, to'g'rimi? Insonlar, e'tiborli bo'linglar. Ko'cha kuyda yurganda masalan, axlatni qutiga emas, boshqacha joyga tashlab ketishlari mumkin. Shuncha ishingizni, mehnatingizni qadrlamasdan. O'shalarga nima degan bo'lardingiz hozir? Joy musorxonalari bor, oborib tashlasin joylariga. Birovni mehnatini qadrlash kerak. Kerak, to'g'ri. Axlatga tashlash kerak. O'rnalarga tashlash kerak. Tashlab ketsa tarixlarga. Yo'q, harakat qilyapmiz ana qilishga, tozalashga. Sizga savol beraman. RTV telekanal Gulmi pulmi loyihasidanmiz va sizga ham savol beraman. Gulmi yoki pulmi? Bilmasam endi. Qalay, qaysi biri? Gul. Gul, nima uchun gul? Yaxshi ko'raman. Gul.
Chiroyli. Pul hamisha topiladigan narsa. Yo'q, Fray. Na qadar zo'r. Gul bersa yaxshi. Qanaqa gul yaxshi ko'rasiz? Atirgul chiroyli. Atirgul va men bilimsizga atirgul olib kelganman. Tadam! Sizni ko'rib barglari yiqildi mana qarang, qanday chiroyli ayolning yoniga keldim deb. Rahmat, katta aka. Rahmat sizlarga ham. Omad sizlarni ko'rsatuvingizga rahmat. Sizga ham rahmat. Ishtirok uchun charchamanglar, yaxshi dam olinglar. Xo'p, sog' bo'linglar. Diqqat-diqqat, kameralar. Diqqat-diqqat, kameramiz obyektivi endi qizlarga qaratiladi. Kesamiz, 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 kesamiz. Bo'ldi, o'tiravering, kesib tashlaymiz, o'tiravering. Qalaysizlar qizlar? Assalomu alaykum. Qalaysizlar qizlar? Tinchlik yo'q ekanda. Insonlar nimasi yoqmaydi sizlarga? Xumrayib yurishi. Kim xumrayib yuribdi? Odamlar. Kimga qarasam hamma xumrayib yuribdi. Sizga nima yoqmaydi insonlardagi? Qaysi xislat yoqmaydi? Ikkiyuzlamachilik. Ko'p yolg'on gapirgan odamlarni ko'ramiz. Xo'p, qayerda o'qiysizlar? Jahon tillari. Jahon tillari? Qanaqa yo'nalish? Filologiya, ingliz. Siz ham, sizlar uchalaringizmi? Kim kim eng zo'r ko'proq biladi ingliz tilini? Necha yilsiz? 6. 6? Sizlarchi, sizlarda nechi? Bularda ham. Ham shunaqa. 6? 6 nimaga unda 6.5. Nimaga unda siz o'zingiz aytyapsiz, zo'r bilaman deb? O'ziga ishonadi xolos. Ha, ana. O'ziga ishon. O'ziga ishonish kerak, to'ppa to'g'ri qilasiz. Hayotingizda esingizda qolgan eng yaxshi xotiradan bittasini ayting. Qaysi birini aytaylik? Bittasini ayting, eng zo'rini. Turkiyaga birinchi marta borgan vaqt. Nima qilgansiz Turkiyada? Ota-onam bilan. Sayohatga? Sayohatga. Sizchi? Men shular bilan tanishganim bo'la qolsam. Oo, qarsaklaringiz. Menda unaqa vaziyatlar o'sha ko'p bo'lgan. Eng zo'ri. Eng zo'ri? Mana tug'ilishim deb. Bolalikdagi qaysi orzuingizni hozir eslasangiz kulgingiz keladi? Da, esladim. Yoshligimda erta 18 yoshimda, 17 yoshimda erga tegib olaman deb, malada mamchiqib yuraman deb orzu qilardim. Women. Sizchi? Sizchi? Eng jinnich orzuim bo'lgan. Men o'ylab ko'rishim kerak. Qaysi qo'shni yaxshi ko'rasiz? Adelim. O'zbekcha. Ha, o'zbekchami? Sevara Nazarxon, meni sev. Sizchi? Qaysi qo'shni yaxshi ko'rasiz? Menmi? O'zbekcha bo'lish kerak. O'zbekcha bo'lish kerak va yaxshi ijro qilib bersangiz, mana shu chiroyli gulni sizga berib ketaman. Voy, ovozim bo'g'ilgandi. Mayli, mayli, mayli. Ozod bering, chiqdim, mashg'ulikka sizga beraman. Shuncha gulim bor, rahmat. Ey, go'zal, so'zlaring asal. Siz sensiz menga o'lim afzal. Mana bugun sizga ishtirok uchun rahmat. Qizlar ham shunaqa kulib yuringlar. Rahmat, siz ham. Charchamaydi. Sizlarni ham kunlar yaxshi o'tsin. Assalomu alaykum. Yo'q, men gapiramayman. Nimaga gapiramaysiz? Yo'q, o'zi shunchaki. Biz gaplashamiz, gapirtira olaman o'zim. Qalaysiz? Yaxshi. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Alo. Qayerdan keldingiz? Nima qilyapsiz? O'zim shunchaki dam olib o'tiribman. Mana shu yerda o'qiysizmi? O'qiyman. Qayerda? Jahon tillari. Jahon tillari. Hamma jahon tillari bugun shu yerga kelganmi? Qaysi yo'nalishda? Ingliz filologiyasi. IELTS bormi? Yo'q, hali. Grammatika bilan kirgansiz. Ha. Nechinchi kursiz? 3. Uch vaqtda kirib qolgan ekansiz, kelsiz bo'lgan. Xo'p, o'z xirobanini kim yozgan? Kim edi? Kim edi? O'qigandim. O'qigandim, rostdan o'qigandim. Said Ahmadmidi? O'a. Jimjitlik romanini kim yozgan? Buni ham Said Ahmad shekilli. Navoiy romanini kim yozgan? Navoiy romanini? Uni ham Said Ahmad yozgan shekilli? Yo'q. Kim yozgandi Navoiy romanini? Hamid Olimjonmi? Yo'q. U she'r yozar shekilli, bilmadim. Said Ahmadni umr yo'ldoshlarining ismi nima bo'lgan? Saida Zunnunova. To'g'ri. Navoiy romanini Oybek yozgan. Ha, Oybek yozgan, to'g'ri. Xo'p, sizga savol beraman. Gulmi yoki pulmi? Gul. Nima uchun gul? Chunki gul juda yaxshi ko'raman. U qanaqa gulni yaxshi ko'rasiz? Lola. Mayli, lola bo'lmasa ham atir gulim bor. Mana bu gul sizga. Katta rahmat. Mana shu gulga chiroyli bo'lib ochilib bering. Rahmat. Mana
ana shunday qilib gullarimizni ham pullarimizni ham o'z ikilarga topshirib bo'ldik. O'sha gap kimgadir ozgina bo'lsa-da kayfiyat ulasha olgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Qaytgancha sizning ham yoningizdan gulmi yoki pulmi deb chiqib qolishimiz mumkin. Ekranlar orqali siz bilan esa kelgusi haftada yana qo'la ko'rishamiz. Ungacha o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.